Mana buni qaranglar, shuncha ipni sochilayotishini, xuddi shu iplarning o'rnida ko'pchilikning uyida soch bo'ladi, lekin ko'zga ko'rinmaydi. Oddiy pilisosi, mana shunaqa nasatkasi buni ola olmaydi yoki qiynaladi. Mana bunaqa pet brush, imенно soch ip yig'adigan nasatkali pilisos kelgan. Buni sizlarga test qilib beramiz. Mana shularni bittada olib kirib ketadi. Mana shu soch iplar bittada hammasi o'ralib kirib ketaveradi. Buni tortishi vashi mo'shni, lekin jussasi kichkina. Uylarda katta joy egallamaydi. Hamma soch iplarni tortib yig'ib bergandan keyin uyimda shuncha soch ip bor ekanmi deysizlar. Hamma musorlar bo'lsa, o'zini mana shunaqa konteyneri bor, sho'tga yig'ib beradi. Shunaqa kichkina va ixchamgina, lekin 1800 talik mo'shni motor bilan jihozlangan. O'smirlar bo'lsa, bolalar bo'lsa bemalol ishlata oladi. Xonadan xonaga olib o'tishga qiynalmaydi. $99 ga shu mahsulotni xarid qilishingiz mumkin. Pilisos sizga yoqdimi? Kommentariyada o'z fikringizni yozib keting. Pastki kontaktlarga aloqa qilib ko'rasiz.